Hurmatli obunachilar, Yangi Batoshdan, yo'l ustidan, kottejlar ro'parasidan noturar obyektimiz chiqyapti. Mana shu obyektimiz sotuvda. Choyxona, kafe, ishlab chiqarish, klinika, o'qish markazi, любой biznesga to'g'ri keladi. Oldi захват larni ham ko'ryapsizmi, kattaligini. И плюс yana mana 5 ta do'kon ham bor. Xohlasangiz, bu do'konni отдельно olsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz, bizdan ham отдельно sotib olsangiz bo'ladi. Do'konlarni o'zi 30 ming dollar, здание, весь katta здания miz 110 ming dollar. Qani, birgalikka ko'ramiz. Здания miz ichini ham bir ko'ramiz. Детсад qilib qo'ysa ham bo'lgan, детсад ga to'g'ri kelar ekan. Kattaligini katta magazin qilib qo'ysa ham bo'lar ekan. Bu tarafga санузел, hovlichasi. Xohlasangiz, butun qilib olsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz, mana shu yoqdan bo'lib, bu taraf отдельно olsangiz ham bo'ladi. Xo'p, remontlari ham yomon emas. Endi ozgina bu yoqlarni qaraladi. Yana bu yoqda ham katta zal, xonalar bo'lib tashlasangiz ham bo'laveradi. Agar klinika qilaman desangiz, bo'lib tashlasangiz bo'ladi. Do'konni ko'rdik. Ikkinchi do'konimiz ham katta do'kon, xohlasangiz, bo'lib ishlasangiz ham bo'ladi. Aptekaga ham to'g'ri kelgan ekan kattaligi. И плюс podvali ham bor pastga. Oldi tarafini ham ko'ryapsiz kattaligini. Bu здания miz barterga moshina, uy joy ham hisoblanaveradi. Bemalol egalari nomerini tayyorlab ketamiz, aloqaga chiqib, savdo qilib olaversalar bo'ladi. Pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar.